assalomu alaykum barchangizga avvalambor kanalimga ge xush kelibsiz homiladorlikda shamollashni uy sharoitida qanday bartaraf etish mumkin homiladorlikda ayniqsa ilk oylarida bo'lajak ona har qanday xavfdan o'zini asray olishi shart siz oddiygina deb ahamiyat bermaydigan tumov ham tug'ilajak farzandingiz sog'ligiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin xo'sh homilador ayol shamollab qolsa qanday yo'l tutishi kerak avvalo holatingizni to'g'ri baholang siz shamollaganmisiz gripp yuqtirganmisiz yoki tumov bo'lganmisiz grip o'zini tezlik bilan namoyon etadi kutilmaganda tana haroratining 38 sakkiz daraja va undan ortiq ko'tarilishidan boshlanadi quruq yo'tal bezgak va qaltirash bezovta qiladi bosh og'riydi badanda zirqiragan og'riqlar bo'ladi ishtaha esa yo'qoladi shamollash grippdan farqli ravishda dastlabki kunlarda o'zini sezdirmaydi burun bitadi yoki undan suv oqadi tomoq qitishadi yoki og'riydi yo'tal kuchsiz yoki o'rtacha bosh og'rig'i ko'zdan yosh oqishi bezovta qiladi tana harorati biroz ko'tarilishi mumkin tumov burun bitishi yoki oqishidan boshlanadi bu burun shilliq qavatining yallig'lanishi belgilari esa isitma qaltirash mushaklar zirqirab og'rishi bosh og'rig'i burundan qonli yoki yiringli ajralma kelishi o'zingizda shamollashning ilk belgilarini sezganingizda shamollash endi boshlanib burun achishib qichishayotganini sezishingiz bilanoq qaynoq holatdagi bir stakan asalli sut ichish homilador ayollarga juda foydali kun mobaynida uy havosini tez tez shamollatib isiriq tutatib hidlash ham yaxshi samara beradi agar ayolning organizmi shamollashga moyil immuniteti past bo'lsa yong'oq mayiz asal qizil lavlagi va ko'katlarni muntazam iste'mol qilib turishi kerak shamollash boshlanayotgan vaqtda achchiq mastava sarimsoq piyoz iste'mol qilish juda ham foydali tumovda sirli idishga ikkita kartoshka solib past olovda qaynatiladi kartoshka pishish arafasida bir choy qoshiq iste'mol sodasi va ikki tomchi yod solinadi yana biroz qaynagach olovdan olinib bug'idan chuqur chuqur nafas olinadi bu muolajani kuniga ikki marotaba ertalab va kechqurun takrorlab turilsa dumov bezovta qilmaydi shuningdek zig'ir va sedanani kuydirib tutuniga burningizni tutib chuqur nafas olsangiz ham foydasi beradi agar gripp bo'lsangiz tez tez va ko'p suyuqlik ichib turishingiz kerak ya'ni ya'ni limonli asalli malinali qorag'at ya'ni smaradinali choy namatak damlamasi ichib organizmga o'rnashib olmoqchi bo'lgan viruslarni suyuqlik bilan haydab chiqarish kerak tabiiy giyohlardan tayyorlangan insti damlamasi dorixonalarda mavjud ham homilador ayollarga zararsiz bo'lgani uchun ginekologlar tavsiya etishadi tomoqni mo'ychichak damlamasi bilan chayib turish lozim grippning asorati yomon shu bois albatta shifokor bilan maslahatlashib zudlik bilan ehtiyot choralarini ko'rish shart yo'tal qiynasa sizni og'riqli yo'tal qiynayotgan bo'lsa sho'lg'omli sho'rva iching sho'lg'omning inson organizmi uchun foydali xususiyatlari yo'talni yumshatadi va to'xtatadi xalq tabobatida da yo'talni davolaydigan juda mashhur retsept bor homiladorlikda shamollash va yo'talga qarshi u ham yordam beradi ya'ni turib yoki sholg'omning ichini o'yib ichiga asal solasiz 3 dan 2 qismini to'ldirib va ustini yopib qo'yasiz uni ertalabgacha shu holatda salqin joyga qo'yasiz va kuniga besh mahal ichasiz tomoq og'riganda oddiy osh tuzini tovada qizdiring yaxshi qizib turgan tuzni dokaga o'rab tomog'ingizga qo'ying tuz uzoq vaqtgacha issiqlikni ushlab turish xususiyatiga ega issiq holatda qo'yilgan tuz tomoqdagi barcha infeksiyalarni o'ziga shimib oladi agar tomoq achishib og'risa kamfor yog'i yoki spird bilan kompress qilish yaxshi natija beradi homiladorlik davrida de mumkin emas shamollash boshlanayotganda oyoqlaringizni issiq vanna qilish issiq vannada cho'milish oyoq va badanni bug'lash aslo mumkin emas chunki buning ta'sirida homila tushishi xavfi tug'iladi tabiiy o'simliklardan ham shifokor bilan maslahatlashgan holda foydalaning chunki ayrim giyohlar homiladorlikda aslo mumkin emas sog'ligingizga bee'tibor bo'lmang shamollash yoki gripp alomatlarini sezgan zahoti albatta shifokor bilan maslahatlashing unutmang sizning salomatligingiz tug'ilajak farzandingiz sog'lomligini garovidir e'tiboringiz uchun katta rahmat kelgusi videolargacha sog' salomat bo'linglar va albatta kanalimga obuna bo'lib like layk bosishni esdan chiqarmang allohga omonat